Endomet klinikasini kardioxirurgiya bo'limida yurak tug'ma nuqsonlarini bartaraf qilish operatsiyasi yo'lga qo'yilgan. Mana hozir bu bemorimiz operatsiyadan keyingi holat, og'ir ahvolda kelgan bemorimiz, lekin mana chaqalog'imizga yaxshi parvarish qilish, xudo xolasa bu yaqin o'rtada uyga ketadi. Endi nimaga unaqa men aksent beryapmanki, bunaqa bemorlar bilan shug'ullanadigan klinikalarda soni kam O'zbekistonda. Faqat bu tajriba ega bo'lgan doktorlar va sharoiti to'g'ri qilingan bo'limlarda bu operatsiya yo'lga qo'yilishi mumkin. Shuning uchun Endomet klinikada mana 5-6 yildan beri faoliyat olib boryapmiz. 2000 tadan oshiq operatsiya qilingan. 90% bemorlarimiz eson-omon ota-onasiga topshirilgan. Endi og'ir paroklar bor, o'rta og'irlikda paroklarimiz bor. Biz endi maksimal darajada og'ir paroklarni ham yo'lga qo'yib, ularni bartaraf qilgandan keyin sog'lomlashtirish harakat qilingan. Shuning uchun biz bemorlarimizni taklif qilamiz. Ular uchun bu yerda sharoitlar yaxshi qilinadi. Endi hozirgi zamonda ko'p odamlar mablag'ini so'raganda biz aytamizki, biz uchun asosiy bu bemorlarimiz sog'lom bo'lishi. Lekin mablag' tomonidan biz qilinayotgan harakatlar davlat klinikalari narxidan ham pastroq bo'ladi. Shuning uchun chet ellik mehmon bo'ladimi, O'zbekistonda fuqarosi bo'ladimi, kelsanglar bizlar birgalikda yordam beramiz. Endi bizda davlat tomonidan o'sha order orqali yoki har xil fond orqali ehsonli insonlar bo'lsa, ular orqali va albatta ota-onalarning mablag'i bilan operatsiya yo'lga qo'yiladi. Lekin tajribaga asoslangan holda bizda faoliyatimizda kafolat degan narsa yuqori turadi. Shuning uchun kelinglar birgalikda bolalarimizni sog'lomlashtiraylik.